Assalomu alaykum qadrli International kompaniya sinfdoshlari, qadrli talabalar, bizni kuzatuvchilar, mana bugun biz yana Inchon xalqaro aeroportida edik. Kechagi ekspeditsiya intervyudan keyin bugun mana yana bitta qiz talabamiz kirib keldilar. Shohsanam, bachalari kirib kelyaptilar. Xush kelibsiz, Shohsanam. Alaykum assalom. Mana shu kelishingiz protsessi qanday bo'ldi? Nima maqsadda ular bo'yicha gapirdingiz? Avvalambor Turkiyaga yetib kelishimgacha eng katta maqsadimga har bitta jarayonda qo'llab quvvatlagan avvalambor o'sha do'konlarga sizga katta rahmat aytaman. Chunki mani ko'p narsalar hali bilmasdim, ma'lumotga ega emasdim, hamma narsani astoydil tushuntirishdi, nima qilish kerakligini aytishdi va shu Koreya davlat universitetlaridan biriga topshirmoqchiligimni aytganimda bizga shu universitetlar haqida ma'lumot berishdi va o'zimizga mansubini tanlab berishdi. Bizga bundan juda mamnunmiz va Xudoga shukur, ishonchlar oqlandi va talaba bo'lib 14 kunda vizam chiqib shu yerda o'tiribman. 14 kunda chiqqanmiz, bunga omadli ekansiz, xudo xohlasa. Va bu bularda yana bitta narsani aytib o'tmadilar. 85% sifatda oldilar. Albatta, albatta. Xushida faqat Amerika sababli 85% sifatga bilan orzongina kontrakt to'lovsi statiga $500. Bilasizlar, bu kichkina pul. Chet elda bunaqa pulga o'qib bo'lmaydi aslida. Shu sababli Xudoga shukur, shunaqa summada orzongina hamma narsam to'liq to'kis bo'lib yetib oldim. Rahmat sizga. Rahmat, rahmat. Nima rejalar, qanaqa endi xudo xohlasa? Xohlasa shu bakalavriatni yaxshilab o'qib, magistraturaga iloji bo'lsa shu yerga harakat qilib, inshaalloh shu yo'nalishimiz biznes bo'yicha yaxshi o'rganib, o'zimizga qaytib, shu soha bo'yicha yaxshi bir ish yuritmoqchiman. Siz topik 300 darajangiz bor, a? Yo'q, IELTS. IELTS bor. Ingliz tilini yaxshi bilasiz. IELTS olmoqchi bo'lgan talabalarga, mana eshitdilaringmi, IELTS bilan ham nima 85% sifatda olsa bo'ladi bakalavrga. IELTS olish uchun qanaqa kitoblardan o'qish kerak, nimalar maslahat berasiz? Avvalambor, man talabalarga yaxshi o'qituvchi topishini maslahat bergan bo'lardim, chunki o'qituvchi qanchalik yaxshi va talabchan bo'lsa, o'qituvchi shunga harakat qilib, intilib o'z maqsadiga tezroq yetadi, bo'layman. Kitoblar juda ham ko'p. Bugungi kunda juda ham rivojlangan ingliz tili O'zbekistonda kitoblar sonsanoqsiz. Hamma o'quvchilar biladi, universitetda o'qiyotgan. Shuning uchun asosiysi maqsad qo'yinglar, maqsadga erishishga harakat qilinglar. Bo'ldi. Qolganini o'zim internationalga ishoninglar. Hammasini o'zlariz o'qitib hal qildiradilar. Rahmat. Dilora aka kela olmadilar. Dilora aka siz bilan xudo xohlasa ofisda ko'rishadi. Va mana shunaqa IELTS bilan harakat qilmoqchi bo'lgan talabalar ham bemalol International kompaniyasiga murojaat qilib, mana shu sanamga o'qigan talaba bo'lib kelishdan aloqam. Sizlar o'qishlaringizda muvaffaqiyat tilaymiz. Astoz bo'lolasiz yo'lga. International kompaniyasi doimo hurmatda. Oxirgi biror gapingiz yo'qmi? Rahmat degan bir o'rtoqlaringizmi? Albatta. Ustozlaringizga. Albatta, ustozlarimga, ingliz tili o'qituvchimga va o'zim internationalda kursdan dars beradigan minimum o'qituvchilaringga rahmat bo'lsin. Demoqchiman, chunki shu yerga kelganimdan keyin koreys tilini ham ancha-muncha o'rganib oldim. To'rt oy muddat ichida ham ingliz tili ham koreys tili bilan til o'rganib keldim. Xudoga shukur. Niyat qilyapman bahorga kitob topshirishga. Inshaalloh. Shunaqa. Doimo mana g'ayratda bo'linglar, o'g'lim. Sanda yaxshi natijalarga erishasiz. Imkoniyatlar bor. Rahmat, xush kelibsiz. Qadam sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.